Obuna bo'lganmiz. Navoiyda bu kanalimizga tekshiramiz. Я пошла. Yo'q, bu emas. Navoiyda bugun. Obuna bo'ptilar. Tabriklaymiz. Mana sizga 50 ming so'm pul. Obuna bo'lganingiz uchun. Oxirgi 5 ta postimizgacha like bosganmisiz? Yo'q. Va agar bosganingizda yana 100 ming so'm yutib olgan bo'lardingiz. Mayli, keyingi safar yutib olasiz. Abzan homiyimiz Shams Market Instagram profiligacha obuna bo'lganmisiz? Bu mani Tekshiramiz. eng yaxshi ko'rgan magazinim. Yoqadimi sizga? Faqat bozorda o'sha yerdan qilaman. Kameraga ko'rsating. Obuna bo'ptilar. Tabriklaymiz. Mana sizga homiyimizdan sovg'amiz. Rahmat. Sog' bo'ling. Keyin yana sizga zo'r yangiligimiz bor. 1-iyun kuni Shams Market bolajonlarimiz bayrami uchun bepul muzqaymoqlar tarqatadi. Siz ham boring. Nasib boramiz. Sog' bo'ling, charchamang. Mayli.